Bu yıl kaysa rang urfda? 2022 yılda Pantone Institute tomonidan och siyoh rang urfga kirdi. Ya'ni bir yil davomida bu 2022 yilni oxirigacha och siyoh rang urfda bo'ladi degani. O'zi ranglarni urfi qayerdan kelib chiqadi? Kim o'ylab topadi buni o'zi? Dunyo bo'yicha Pantone nomli institut aynan mana shu ranglarni urf bo'lishiga mas'ul hisoblanadi va dunyo bo'yicha dunyo dizaynerlari o'sha institutni aniqlab bergan, asoslab bergan rangiga qarab o'zlarini kolleksiyalarini yaratadi va bu bizgacha yetib keladi. Mana bahor yoz mavsumida ayollarimiz yana kiyim xarid qilish kerak, liboslarni, garderoblarini yangilashlari kerak bo'ladi. Ko'p ayollarda savol tug'iladi, qaysi ranglarga urg'u bersam deb. Aynan mana shu och siyoh rangdagi liboslarga urg'u berilsa, ham chiroyli, ham nafis ayollar uchun, ham urfda bo'lamiz deymizmi, modada bo'lamizmi deymiz, bu ayollarimiz uchun har doim yoqimli. Pantone instituti o'zi bu buni qayerdan oladi degan savol tug'iladi-da. Qayerdan ular nima uchun ular belgilab beradi aynan? Ana o'sha Pantone institutidagi qandaydir soha vakillari insonlarni qiziqishlaridan, hayotda bo'layotgan voqea hodisalarini inobatga olgan holda, insonlarni qiziqishlarini inobatga olgan holda bu narsani belgilab beradi. Endi Pantone instituti bittagina rang emas, har yili 10 tagacha rangni qo'yib beradi. O'shalardan birinchi o'rinda turgani hisoblanadi har doim. Lekin undan keyin havo rang, pushti rang, mentol ranglari va barcha nafis ranglarni, shu 10 tagacha bo'lgan nafis ranglarni ushbu yilda belgilab bergan. Mana masalan 2021 yilda kul rang va sariq rang ikkalasini uyg'unligi urfda edi. Ya'ni Pantone instituti shuni belgilab bergan. Bu qayerdan kelib chiqqan? 2020 yılda dünya boyunca bo'lgan pandemiya holati, dan keyin 2021 yılda mana şu kul rang hayotdan biz yorqin hayotga o'tdik. Ya'ni endi bu yog'iga quyoshli hayot bo'ladi. Ya'ni sariq rangga o'tish sifatida bu narsani ko'rsatib bergan. Ya'ni kul rang va sariq rangni uyg'unligini ko'rsatib bergan. Endi xulosa shundan iboratki, Pantone instituti ham bu narsani havodan olmaydi, ya'ni insonlarni o'zidan olib o'zlariga dizaynerlar orqali mana shu narsani urfga kirgizib beradi. Shuning uchun biz ishonib, qo'rqmasdan o'sha Pantone institutini kuzatgan holatda o'sha ranglarni bemalol foydalanishimiz mumkin, shu ranglardan yoki o'sha rangdagi kiyimlarni bemalol kiyishimiz mumkin bo'ladi.